Joriy yilning 11-yanvar kuni O'zbekiston musulmonlar idorasida O'zbekiston zaminida yetishib chiqqan alloma Muhammad ibn Mahmud Ustrashaniyning Jomi Ahkom as-Sig'or asarining o'zbek tilidagi ilk nashri va Hasanxon Yahyo Abdulmajidning Yo'l harakati fiqhi kitobi taqdimoti bo'lib o'tdi. Bugungi taqdimot o'tkazayotgan har ikki kitobni birdan qilishimizning sababi ikkisida ham mana shu biri bolalar huquqi bo'lsa, ikkinchi insonlarning yo'l harakatlardagi huquqlari. Har ikkisi ham huquqqa oid bo'lganligi uchun biz birdaniga bu taqdimotni o'tkazishlikka harakat qildik. Taqdimoti o'tkazilayotgan Muhammad Ustrushaniyning Jomi Ahkom as-Sig'or, ta'bir joiz bo'lsa, Bola huquqlari kodeksi 13-asrda ta'lif etilgan bola huquqlari borasidagi dunyodagi dastlabki asar hisoblanadi. Ana shu fatvolarda ko'rib chiqilgan masalalarni bugungi zamondagi dolzarbligi. Ular nihoyatda dolzarb. O'sha bundan 8 asr muqaddam qanchalik dolzarb bo'lgan bo'lsa, bugun ham o'z dolzarbligini saqlab qolgan deb bemalol aytishimiz mumkin. Masalan, bolani ta'lim olish huquqlari, bola tarbiyasi bilan bog'liq keng qamrovli masalalar, mulkiy huquqlar, diniy tarbiyasiga bo'lgan munosabat. Masalan, yosh bolaga Qur'on berish mumkinmi, yo'qmi? Qanday shartlar bor buni? Yoki bo'lmasa, voyaga yetmaganlarni haj qilish masalalari. Yo bo'lmasa, mana bugungi kunda ham uchrab turadigan muammolardan bittasi qizlarimizni ayrim holatlar o'ziga munosib bo'lmagan bir shaxslarga nikoh qilib berish masalalari. O'ziga teng bo'lmagan odamga nikohlash masalalari qanday islomiy munosabat qanday degan mahr va hokazo bu masalalarni ko'pchiligi mutlaq ko'pchiligi bugungi kunda ham o'zini ahamiyat saqlab qolgan. O'ylaymanki, bunday ishni faoliyatini davom ettirish kerak. Ushbu o'zbek tiliga tarjima qilingan kitobda esa bolalarning axloqiy, ijtimoiy, iqtisodiy huquqlari qatorida oila, farzand tarbiyasi, poklanish, ibodat, meros, shofelik kabi masalalarga bugungi kunga mos izoh va sharhlar bilan bayon qilingan. Asar sodda va xalqchil, ravon va yuqori ilmiy saviyada yozilgani bilan ajralib turadi. Islomda yo'l harakati qoidalari, Qur'on va hadis ulamolarning ushbu manbalardagi umumiy qoidalari asosida chiqargan hukmlari bilan tartibga solinadi. Shuningdek, islom fuqarolari taqdim qilgan hujjatlar asosida piyoda bo'lsin yoki avtoulovda bo'lsin, har bir musulmon yo'l harakati qoidalariga amal qilish shariy jihatdan vojib ekaniga ittifoq qilingan. Shu bois, O'zbekiston musulmonlari idorasining yo'l harakati qoidalariga rioya qilish borasida fatvosi ham e'lon qilingan edi. Unda mazkur qoidalar islom shariatiga mos ekani, musulmonlar ushbu qoidalarga e'tiqodan amal qilishi lozimligi kabi masalalar batafsil bayonoti Hasanxon Yahyo Abdulmajidning yo'l harakati fiqhi kitobida aks etgan. Bu kitob juda qonunni ijro qilishlik borasida ahamiyatga ega kitob bo'ladi. Chunki qonunlar odatda kitoblarda yozilganicha qop ketmasligi uchun unga vijdonan yondashuvchi omil ham turtki bo'lishi kerak. Ayniqsa mana ta'kidlanib o'tganidek, yangi markab mashina minishni boshlagan odamlar, yoshlar shoshqaloqligi bilan boshqarish oqibatida ko'p narsalarga sabab bo'ladi. Nafaqat o'zining joniga tahdid, balki ko'chada yurgan boshqa tinch aholini hayotiga ham tahdid bo'ladi. Mana shu narsalarning oldini olishda bu kitob juda katta ahamiyatga ega. Oxirgi yillardagi o'sha adabiyotlardan eng kerakli bo'lgan, mavzuga dolzarb bo'lgan narsalar olingan. Yozilganda faqatgina diniy yo'nalishda emas, buni oddiy inson tushunadigan darajada yozilgan. Bizning yurtimizdan butun islom olamiga, undan o'tib boshqa dunyoning boshqa qismlariga bolalar huquqi borasida ilk asar bo'lib ko'zga tashlangan bo'lsa, ikkinchi kitob ham bizning yurtimizda, balki mintaqamizda ushbu mavzu, yo'l harakat fiqhi mavzusidagi ilk urinish deb aytsak xato bo'lmaydi, chunki oldingi salaf ulamolarimiz, buyuk bobokalarimizning duolari, ularning qoldirgan ilmlari asosida bugungi yangi bir ularning mehnatlarini bo'y ko'rsatishi desak xato bo'lmaydi. Xususan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh bu kitobning nashr qilinishida o'zlari bosh bo'lib turganlar. Bugun endi u kishi o'zlari yo'qlar, lekin o'sha tilaklari ijobat bo'lib mana xalqimiz qo'liga kitob yetib turibdi. Har qanaqangi kitob bu xursandchilik. Chunki odam kitobdan nimadir o'rganadi, oladi. Ayniqsa ikki hissa xursandchilik bo'ladi, qachonki chop etilgan kitoblar shu jamiyatdagi ma'lum bir
muammolarni, bizni bir og'riqli nuqtalarimizni yoritib beradigan, unga bir yechim taklif qiladigan kitoblar chiqsa, u boshimizni, do'pimizni osmonga ochishimiz kerak. Xuddi shunaqa bugun bir ikkita kitob taqdimoti bo'ldi. Ikkalasi ham juda muhim masalalar. Biri masalan bola huquqlari kodeksi haqida gap ketyapti, ikkinchisi yo'l harakati fiqhi haqida. Ikkalasi ham aynan O'zbekiston uchun, aynan bizning jamiyat uchun, o'sha bola huquqlari bo'yicha ham hal qiladigan juda ham ishimiz ko'p. Yo'l harakati bo'yicha-ku endi doim gapirib kelamiz. Odamlarga aytishimiz kerak, baraka topkurlar, o'qinglar, o'zingizlar uchun bir hikmatli narsa olasizlar. O'zingizlar uchun bir yangilik kashf qilasizlar va zoraki shuni ko'pchilik odam o'qishi natijasida bolalarimizni huquqlari yana ham ta'minlansa, bolalarga bo'lgan munosabatimiz o'zgarsa, o'sha eskicha qarashlardan chiqib, va ikkinchisi yo'llarda sal ham qonuniy, ham shariy hukmlarga rioya qilib, haqiqiy ali mu'min muslimday yo'l harakati qoidalarini hurmat qilib, o'zgalarning haqqini hurmat qilib yurish rivojlanib ketsa qaniydi. Katta ilmiy ijodiy mehnat, kuch-g'ayrat sarf etilgan bugungi taqdimot qilinayotgan asarlar nashr etilgani bilan yurtimiz ilm ahllarini, qolaversa ma'rifatli xalqimizni samimiy qutlaymiz.